Haroma to'xta. Qanday qo'shdi onangizga qochishga qanday qochish? Ne onangizga samokatdan qo'sh. Bitta mana shunaqa yibbanmanmi yoki menga o'xshaganlar bormi? Shu uyg'ongandan keyin to'q uyg'onaman. Bular ketyaptimi deyman bular. Ha? Da, da, da. Nima gap gapiring, nima gap? Qo'li qolib ketdi. Qani ana qarab turishlar qanaqa edi? Yo'q, qo'lni anday qiling. Bilay esingizga yo'qmi? Ha, qo'lga qarab qo'ying o'g'lim. Qo'ymasimdan oldin podpiska ham bos. A to og'izlaringga berib yuborishim mumkin. O'zim ukam bo'ladi, bratishka. Короче, akalar, turnirda og'zimizga olib yutqizib chiqdik. Ну, omad kelmadi. Ну, похуй, narsaga ham tushirmaymiz. Зато troll o'yin ko'rsatdik, ko'rganlar biladi. Xullas, hozir Ey Javoh aka turing. Allo, Javoh aka. Voy zalla. Hello guys, hello guys. Sizlar bilan Javohir 1800 yoki Javohir Sigma desanglar ham bo'ladi. Xullas akalar, bugun kanalimizda va nihoyat vlog bir asr deganda vlog chiqyapti. O'shaning uchun bu vlog может 10 ming просмотр yig'ar, может 15 ming просмотр yig'ar, lekin qancha просмотр yig'sa ham men juda xursand bo'laman. Chunki o'sha odamlar meni shaxsan o'zimni kayf qilib tomosha qilgan. Nima deyapman o'zi, yibam mana? Nima deyapman o'zi hozir? Короче, xullas xursand bo'laman debman, tushunyapsizlar, chunki o'zimga qiziqib ko'ryapsizlar, kayf qilaman. Просто 10 ta odam ko'rsa ham kayf qilaman demoqchiman. Tushunishdingki, yibbanlar, bo'ldi. Короче, akalar, bugun vlog turnir bor, bilasizlar, boramiz. Yutqizib qo'ysak, kamida to'nkamiz, yutib qo'ysak, o'zim bilan, o'zim kuchim bilan onangni sizga umuman gapirolmayapman, ey. Короче, akalar, muhimi obuna bo'lsanglar, iltimoslarda, chunki 500 mingta juda ham ozgina qolgan, bilasizlar, bu meni orzum to'g'risi. O'shanda просто obuna bosib turib, kanalga просто like bosib turib, kanalga like. Ey, kanalga emas, Oyog'i yigitlar. surtdi. Junli oyog'i, juni ko'rinmayapti. Короче, muhimi like, подписка и комментарий. Iltimos, vlogga ko'proq chiqishini xohlasanglar, просто kommentga Javohir ko'proq vlog chiqar deb yozib qo'yinglar. Ey, to'xta, переход qilamizmi? Давай. Tayyormisan? To'xtang. Tayyormisan? Давай. Bo'ldi. O'tir, mana shu chiqdi. Mana akalar, ko'chaga ham chiqib oldik. Oteldan sekin chiqib endi Game Point taraf yuramiz. Biz bilan birga qoling va baxtli hayot kechiring. Bu yoqqa kim kimlar bilan ko'rsatib qo'yaman? O'zi kimlar bilan kelganman? Mana Radni o'rtog'i va bu legenda UCI'ning street boy bo'ladi. UC kerak bo'lsa, bemalol yozasiz. Mana hozir UCga qarayapti, to'g'rimi? Qani UC soldi mana. Uyda yana bitta admin bor. Qo'rqmanglar. Ey, kamerachi kim desanglar, akkaunt kerak bo'lsa, bemalol mana shu qop-qora bolaga murojaat qilaverasizlar. Akkauntlarda muammo qilmasdan hal qilib beradi. Qaranglar bolalar. Давайте mana shu videoga ham bitta erib qo'yaveramiz. Kommentga похуй nima deb yozishlardi. Farqi yo'q. Просто mana shu videoga like bosgan bo'lishlari kerak. Ey, kommentga xohlaysizlar yozasizlar. Random tarzda aniqlab bitta odamga erib beraveramiz. 5 ta odamga deylik. Pastimiz nimalar? 5 ta odamga erib. И потом UC admin bilan sikishgan videomiz Telegram kanalida. Let's go. Uyalishni qaranglar, uyalma haqiqatchi. Eng qizig'i bolalar, где-то bir oydan beri kun shunaqa issiq edi. Bugun aynan vlogim dunyoga yoqib shekilli, bugun yomg'irli havo bo'lyapti. Yomg'irli havo, onangni sizga yomg'irli havo. Yomg'irli havoga fikring qanaqa? Cho'tki bugun. Eng zo'r havo bugun. Конечно. Короче, tundan oldin yengil bola ovqatlanib olyapti. Bilmadim, men bitta suv ichib o'tiribman. Ertalab umuman qornim ochmaydi, bu real nimaga bilmayman. Soat 11 bo'lyapti. Umuman qornim ochmaydi, bilmayman nimaga. Bitta mana shunaqa yibbanmanmi yoki menga o'xshaganlar bormi? Shu uyg'ongandan keyin to'q uyg'onaman. Mana короче, Game Pointga ham kelganmiz. Xudo xolasa chempion bo'lishga harakat qilamiz maksimal. Inshaalloh yutamiz. Teparoqdan olganim yaxshimi, pastroqdan olganim yaxshimi? Qashon yo'q. Voy, jalla grinshot. Mana bu haromi snayper mana, qo'yib qiladi onlaynda. Bular ketyaptimi deyman bular. Ha? Da, da, da. Nima gap gapiring, nima gap? Qo'li qolib ketdi. Qani ana qarab turishlar qanaqa edi? Yo'q, qo'lni anday qiling. Bilay esingizga yo'qmi? Ha, qo'lga qarab qo'ying o'g'lim. Ana esingizga shunaqa turib, ay bilay ko'rsin. Maktabda. Boshqacha qarang. Voy ketdi. Qo'ymasimdan oldin podpiska ham bos. Atodan og'izlaringga berib yuborishim mumkin. O'zim ukam bo'ladi, братишка. Bular sizlar o'ylashlaring mumkin, bu streamer bu aslan tanmaydi. O'zing ayt, qachon Biz, если что, bir dinozavr paytdan beri birga o'ynaymiz. Lakalkamdan kirgan ey. Prem o'yinga tayyor turibmiz mana. Mana mana. Mana mana bratam, mana mana opajonim. Biz yutamiz, albatta. A few moments later. Короче, mana hozirchalik xudo shukr yutdik. Ikkita komandani og'izga berdik. Endi esa hozircha tanaffus qilyapmiz. Boshqa komandalar o'ynayapti. Ungacha biz Turkdagi bolachalar bilan ovqatlanishga ketyapmiz hadi. Nima gap, yibbanlar? Короче, bolalar sekin chiqib oldik ovqatlanib. Eng qizig'i soat 11 da kelganmiz. Soat nechi bo'ldi hozir? Уже 8-9 bo'lib qoldimi? 7 8 bo'lyapti ekan. Bilet, ertalabdan beri shetdamiz. Bo'lmasa 3 dona karta o'ynadik xolos. Ya 2 dona o'ynadikmi? Bilan miya ishlamayapti to'g'risi bor-u. Xudo xohlasa chempion bo'lamiz. Ras chempion bo'lmadikmi? Demak, bugunga emas ekan. Ну, maksimalniy harakat qilamiz bolalar hozir. A few moments later. Короче, akalar, turnirda og'zimizga olib yutqizib chiqdik. Ну, omad kelmadi. Ну, похуй, narsaga ham tushirmaymiz. Зато troll o'yin ko'rsatdik, ko'rganlar biladi. Xullas, hozir balachalar bilan karaokega kelganmiz. Bitta-bitta akalar qo'shiq aytib beradi. Короче, bolalar, videoni shetgacha ko'rgan bo'lsalar, уже yarmiga kelgansizlar, vlogda bilaman, Abdush yurakdasizlar. Iltimos, shunday like bosib qo'yinglar. Pavrasi 1 minut vaqt ketib shunday like bosib qo'yinglar, xursand bo'laman. И потом hozir bolalar bilan futbolga boramiz, O'zbekistonga balishchilik qilamiz. Mana mana, короче, stadionga ham kelib olganmiz, hamma shetda. Hozir kirib O'zbekistonga balishchilik qilamiz, да, конечно. O'yin qizig'i, o'zi kim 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 bilan o'ynayotganini bilamiz. O'zi kim bilan kim o'ynayapti? Futbolda fasiga ham tushunmayman. Kim bilan kim? Venesuela bilan O'zbekiston. UNSFlar. Ay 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 ay. Nima deyapti? Mana mana o'tirib oldik. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ular ketyapti. Woo! Vatanparvarlarimiz-de, vatanparvar. Ay ay ay. Woo! Короче, bolalar, hozir birinchi taym 0-0 bo'ldi. Ikkinchi taym ko'ramiz. Urish kerak, boru, urish kerak. Давай! Gol! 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 Братан! Давай, давай, давай. Ай! Let's go! Хорош, бля, хорош, сука! Ай-яй-яй, бля! Хорош! Хорош! Bittaga qarshi chalyapman. Зато yutdi. Kim sababchi bunga? Men sababchiman ertaga подписка qilgan o'zbeklar sababchi. Может, ana Game turnirda yutmagandirmiz, to'g'rimi? Lekin O'zbekiston yutdi, shuni o'zimizga yutdik. Mana mana akalar, fan встречаga shuncha odam yig'ildi. Hammaga kattakon rahmat kelganinglar uchun. Mana hammasi sekin uyga jo'natib yuboryapmiz. Marta 02 xodimlari qo'ymadi fan встреча qilishimizga. O'shaning uchun hamma sekin sekin uyga tarqalyapti. Hammaga kattakon rahmat kelganinglar uchun. Yurakdasizlar. Keyingi safar qonuniy qilib чётко fan встреча qilamiz. Давайте, obunachilar. Sizlar uchun maxsus bu. Короче, akalar, mana tungi reydlarni ham boshlab olganmiz. Toshkent ko'chalarida qoidani buzadigan taranchalar paydo bo'lib qolibdi. O'shalarni sekin tutib jazolab qo'yamiz. Albatta, soatimiz bitta ko'rsatib bor. Soatimiz millari 4 ga qarab ketmoqda. To'xtamizmi buni? Bunaqa cho'tki mashinalarni to'xtatmaymiz. Xullas, bo'lmasam ishlarni boshlaymiz, fayzimizni bersin. Inshaalloh bugun soqa qilamiz. To'xtataylikmi qora kentira? Katta bolalarniki, mayli, indamaymiz. Iya. Aka, bir minut. Aka, aka. Bir minut. Salom alaykum. Hujjatlarni taqdim etib yuboring. Nimaga aka? Kerak aka, ko'rmaysizmi? 02. Ana nima? Qaysi? Yo'q, esi hujjat tutib yo'q. Yo'q, ketdi. Go nahhu. Haroma to'xta. Qanday qo'shdi onangizga qochdi, qochdi onangizga. Tamakadan qo'shdi, keyin onangizga. Tamakadan qochdi, qochdi. Akalar, shuncha mehnatga kanalga like bosib, i obunani bosib qo'yinglar, i like bosib qo'yinglar. Iltimos qilardim, qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yinglar. I videoni oxirigacha ko'rganlar nerealni yurakdasizlar. Olyapsan hali? Короче, akalar, nima deyotgandim? Obuna bosinglar, like bosinglar va videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, iltimos, kommentariyaga Javohir Sigma deb yozib qo'yinglar. Chunki o'shandan bilib olaman, videoni, то есть vlogni oxirigacha ko'rganlarni men his qilaman. И потом oxirigacha ko'rganlar nerealni yurakda ishoninglar. Realni sevaman. Bo'pti, gaplashamiz. Thank you.